Almayin barokatdan. Bondi Beaut muz qaymoqlari. Bondi Beaut. Firibgarlikning yangi turi. Aldanib qolmang. Xullas, o'tirib tur, men hozir qarab kelaman. Aha. Assalomu alaykum. Kechirasiz, uzr. Yaxshimisiz? Pulim ozroqda. Chorsuvgacha shundoq tashlab qo'ya olmaysizmi? Shoshilayotgandim. Mayli, faqat iltimos, pulim ozroq. Sizdek qizga yo'q deb biladimi? O'tiring. Rahmat sizga. Bir safar kechirasan, do'stim. Men ismim Botir. Sizniki-chi? Zarnigor. Chiroyli qiz ekansiz. Ismingiz ham chiroyli. Aslida bu mashina meniki emas, do'stimniki edi. Sizni ko'chadagi yomon bolalarga duch kelib qolmang deb o'zim olib qo'yishga qaror qildim. Qani edi, hamma sizniki bo'lsa. Bo'la olmaydi-da menday. Menda kasi faqat bitta. U ham bo'lsa men. Rost, sizda kasini uchratmaganman. Menga juda ham yoqib qoldingiz. Do'st bo'lsa bo'ladimi? Dangal qiz ekansiz. Faqat boshqacha tushunmang. Xo'p, shirqimlik qilish odatim yo'q meni. Men o'zimni himoya qila olaman. Uncha-munchaga qo'rqmayman. Bemalol do'stlashaveraman. Yaxshi. Unda meni raqamimni yozib olasizmi? 90lik 007 58 57. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Endi do'stmiz. Aytgancha, sen deb gapirsam bo'ladimi? Do'stmiz-ku endi. Ha, voy, bemalol. Yaxshi. Mayli. Unda men ketdim. Yaxshi qoling. Bo'pti. Ana ish pishdi. Men o'ylaganimdan ham oson hal bo'ldi. Alo, assalomu alaykum, shef. Va alaykum assalom. Nimaga? Ish pishdi. Ish pishdi deysanmi? Vosh, qanchaga pishdi? Noldan emas, 50% ga pishdi. Yaxshi. Agar birinchi etapdan o'ta olsang, pullarni olasan. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Menga ishonavering, hammasi siz xohlagandek bo'ladi. Doim puxta qilganman ishlarimni. Unda senga navbatdagi mijozni ma'lumotlarini jo'nataman. Tanishib chiqib, qushchanga o'rgan. Aha, xo'p bo'ladi. Xo'p. Bo'pti, o'zim senga aloqaga chiqaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. O'xshaydi-da, boss. Axir buning uchun bu qizni yaxshilab o'rganib chiqqan bo'lsam. Besh qo'limda bilaman bu qizchani. Endi u meni qo'limda o'ynaydi. Men chizgan chiziqdan chiqmaydi, men istagan nog'orada o'ynaydi. Voy. Alo, alo. Bilaman, bilaman. Uzr, uzr. Hozir tushuntirib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, yo'ldaman. Xo'p, xo'p. Bo'ldi, tushuntirib beraman. Xo'p. Alo? Alo. Assalomu alaykum, men Zarnigorman. Ha, Zarnigor. Qo'ng'iroq qilib yaxshi qilding. Xavotir olib o'ylanib turdim sen haqingda o'zi. Yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat. O'zingiz
Tekstamasdan yuribsizmi? Yaxshi. Ha, Zarnigor, senga bitta savol bermoqchi edim. Xo'p. Nima ish qilasan o'zi? Yo o'qiysanmi? Men o'qishga topshirmoqchi bo'lib yuribman. Aktrisa bo'lmoqchiman. Ha. Vaqtinchalik ishlamayapman. Aktrisa? Ha. Qoyil, zo'r. Xo'p, nima qila olasan? Qo'lingda nimalar keladi? Qiziqtirib qo'yding-ku meni. Nahotki men bo'lajak yulduz bilan do'st bo'lsam. Telefonda gaplashayotgan bo'lsam. Meni do'stim zo'r aktrisa deb faxrlanib yuraman endi. Ehtimol. Rol o'ynashga istaman. Bilasizmi, taqlid qilishni ham qo'yillataman. Yo'q, shunaqami? Ha, shunaqa. Lekin meni juda ham qiziqtirib qo'yding. Meni bittada hayratda qoldirding. Birga ishlash taklifini bildirishman mumkin agar xohlasang. Qanaqa? Qayerda ishlayman o'zi? Bu sir. Aytyapman-ku senga. Katta ishda ishlayman. Ko'p pul topaman, to'g'risi. Mayli. Unda ertagami? Qaysidir paytda ko'rishamizmi? Bo'pti, xo'p. Xo'p. Siz bilan yashagandan ko'ra o'lganim yaxshi. O'lgan istasiz. Nima deyapsan? Seni yuringlar. Nima qilib qo'ydingiz yerda? Doim harfdan boshingiz chiqmaydi. Uchta bolani o'zim boqaman. Uyda o'tirib ishlamasdan ichkariz ichkan. Sizga tekkan kunimga ming la'natlar bo'lsin. Kera o'zingni. Hay, o'ling sizsin. Seni jag'ini urdim. Kerak bo'lsin senga. Masalan, chimmagi yo'qol. Har kuni shu ahvol jonimga deb ketishdi. Yaxshi kunni o'zi yo'q bu xonadonda. Tinchlik yo'q. Doim pul yo'q deb muammo qilishadi. Hatto yashashgan pullari yo'q. Ammo Botir boshqacha yigit ekan. Unga qo'ng'iroq qilsammikin? Axir u meni do'stim-ku. Telefonimga javob berarmikin ishqilib? Alo? Labzim alikam. Qoyil, ko'nglimni qayerdan sezding? Hozir sen haqingda o'ylab turgandim. Rostdanmi? Ha. To'g'risini aytsam, rosa zerikdim. Unda keyin ko'rishamiz. Seni zeriktirmayman. Xafa ko'rmasan. Senga bunday yurish yarashmaydi. Aylanamiz. Menga ichingdagi dardingni aytishing mumkin. Xo'p, hozir. Xulla shunaqa. Kimgadir ko'nglimni ochgim keldi. Ha. Uydagi muammolardan zerikdim. Doim janjal oilamizda. O'zimni bir nima qilib qo'ygim keladi har doim. Zarina. Ey. Senga yig'lash yarashmaydi. Meni oldimda yig'lama boshqa, hech qachon, xo'p? Rahmat. Ey, rahmat. Dema, do'stmiz-ku sen bilan. Bugundan seni muammoying meni muammoyim. Men o'ylab ko'rsam, menimcha bo'layotgan muammolarning hammasi borib pulga taqaladi. Buni hal qilish kerak. Qanaqasiga yechimi bormikan? Bor yechimi. Xohlasang, oson pul topish yo'lini o'rgataman. Menga ishonsang bo'ldi. Xohlayman. Sizga ishonaman. Hammasiga tayyorman. Unda aytganimni qilsang, bir oyda o'z kompaniyangni ochib olasan. Men o'zim yordam beraman senga keraklicha. Endi menga quloq sol. Sen bilasanmi, juda ham go'l, ko'ngli toza. Yaxshi qizsan-da, faqat sendagi qizlarni aldab ketish qanaqadir aqllilar ko'pda sendagilardan foydalanadigan. Tushundingmi? Shuning uchun men o'zim yoningda bo'lib biznesingni rivojlantirishga yordamlashaman. Roziman. Bo'ldi, unda meni ofisimga boramiz hozir. Yo'l-yo'lakay biznesimni tushuntiraman. Faqat menga ishonsang bo'ldi. Rozimisan?
Birinchi mijozing ham tayyor. Mana. Seni qiladigan ishing faqat mana shu mijozni qizini ovozi bor. Shuni ovozini tashab beraman, yo'l-yo'lakay eshitib ketasan. O'sha ovozni o'xshatsang bo'ldi. Shu bilan ishing tugaydi. Faqat shuni o'zimi? Buni qo'llataman. Lekin baribir biznesingizga uncha tushunmadim. Aytdim-ku, tushuntiraman o'zim deb. Senga ishonaman. Uddalaysan-a? Hozir men kafilman, bir soatning ichida ancha pul ishlashingga. Yur sinab ko'ramiz. Sen ofisga borganimizcha mana shu qizning ovozini o'xshatishga harakat qilgin. Faqat xato qilib qo'yma. Xo'p. Albatta uddalayman. Ketding bunda? Xullas, meni ham boshlig'im bor. U mendan ham katta odam. Undan katta-katta buyurtmalar olib, mana shu yerda bajaramiz. Mana shu mening ofisim. Bu yerda ham ishlayman, ham yashayman. Rostanmi? Zo'r-ku? Meni ham shunaqa o'z ofisim bo'lsa edi. Bugundan mana shu ofis teng ikkimizniki. Voy. Endi men bilan bemalol shu yerda ishlasang bo'ladi. Huquqing bor. Qani, biznes partner, o'tirchi. Men faqat kinolarda shunaqa baxt kulib boqadi deb o'ylardim. Lekin hayotda ham bo'lar ekan. Zarnigor, sen o'zingni qanaqangi qimmat olmas ekanligingni bilmaysan-da. Xo'p, qani mana shu liniyalarni ishlashni boshladik. Bugun ishlagan hamma pul seniki bo'ladi. Unda tezroq ishni boshlaylik. Hech ishongim kelmayapti. Xullas, mana bu. Mana bu birinchi mijozing. Hayot seni qamchilamasdan oldin sen otni qamchilab qol. Xullas, sen boshqalarni cho'chir. Hali yo'lda qizning ovozini eshitding-ku? Qani aktrisalik qobiliyatingni ishga solasan endi. Agar uddalay olsang, Parijdagi ofisga o'zim seni olib boraman. Qo'yil, Parijga boramanmi? Boramiz. So'z beraman senga. Birga boshqa davlatlarga ham boramiz, dunyoni aylanamiz. Tezroq borgim kelyapti. Bo'ldi, men tayyorman. Xo'p, unda o'rgatganlarimni unutma. Bilaman, zo'r aktrisasan. Aytgancha kampirning qizining ismi Nargiz, xo'p? Esingdan chiqmasin. Albatta. Albatta o'taliman. Voy, qachon bu og'riqlardan qutular ekan mana? Bu qizam bir vaqtliroq kelib, qo'limdan ishlarimni olmadi. Alo? Alo, oyi. Men Nargizman. Meni qutqaring, oyi. Voy. Senga nima bo'ldi, qizim? Nega yig'layapsan, qizim? Oyjon, ko'shakni aslo qo'ymang. Bir marta qo'ng'iroq qilishga ruxsat berdi, xolos. Qayerda? Nima bo'ldi? Tushuntiribroq gapirgin. Oyjon, ahvolim juda ham yomon. Men avariyaga uchradim. Mashinamda boshqa bir mashinani urib yordim. Hozir shifoxonadaman. Senga hech narsa qilmadimi? O'zing yaxshimisan? Men yaxshiman, ammo men urib yuborgan mashinadagi. Voy. Ayol xola o'ldi. Voy dod. Bu nimasi yana? Oyjon, o'sha ayolning eri og'ir ko'madi. O'lib qolishi mumkin. Yig'lama, bolam, yig'lama. Bo'lmaydi. Oyi, o'lib qolsa nima qilaman? Bo'ldi, hozir boraman. Qaysi kasalxonadasan? Gapir, qizim, gapir. Birinchi shahar shifoxonasidaman. Hozir boraman, qizim. Xo'p. Qoyil. Men ham ishonib ketdim hozir. Voy. Qoyil. Meni hayratda qoldirding.
Rostdanmi? Men ishondim, rostdan ishondim. Bo'shashma. Lekin qo'rqib ketyapman. Nimadan qo'rqasan? Men oldingdaman. Imtihondan zo'r o'tyapsan. Uni ishontirishda davom et. Lekin haligi aldayotganimiz yaxshimi? Buni o'ylama. Mana shu odamlar seni aldashlari mumkin edi. Hayot senga shafqat qilmadimi? Bo'ldi, sen ham hech kimga shafqat qilma. Irodang kuchliligiga ishonaman. Sen ularni aldi, xo'p, lekin hech qachon aldanma. Tushundingmi? Sen mana shu kampirni oxirigacha aldab ishontira olsang, mana shu pul seniki. Rostdanmi? Eplayman. Faqat yonimda turing. Oldingdaman. Bo'ldi. Sen tengilar bir kechada bunaqa pul topolmasligini bilasan-a o'zing ham, to'g'rimi? Lekin sen buni uddalaysan. Men senga ishonaman. Xo'p, tayyorman. Alo? Oyi, to'xtab turing, shifoxonaga kelmay turing. Nega qizim? Qanaqasiga bormayman. Meni bu yerda militsiyalar qurshab olishgan. Qo'limga kishan solib qamab qo'yishgan. Yana bir marta qo'ng'iroq qilishga ruxsat berishdi. Siz kelsangiz, sizni ham qamab qo'yishadi, men chida olmayman bunga. Qizim, nimalar qilib qo'yding? Nimaga seni qamashadi? Axir, atayin urmagansan-ku ularni. Oyi, meni 20 yilga qamasharkan. Nima? Nimaga? Yig'lama qizim, ular bilan o'zim gaplashaman. Seni qutqarib olaman albatta. Oyi, bir tergovchi keldi yonimga. Yaxshi odam ekan. Siz ataylab qilmaganingizni hisobga olib qutqarib qolaman dedi. Hayret, nima qilishimiz kerak ekan? 30 million? Ha. Nima? 30 million berish kerak ekan, oyi. Bu yerda men juda ham qiynalyapman. Meni xo'rlashyapti. Qattiq gapirishdi. Qiynashyapti. Hatto o'zimga bir tarzaki tushirdi. Oyijon, meni bu yerdan ketishimga yordamlashing. Hozir 30 million tashlasangiz, 20 daqiqada men yoningizda bo'laman. Albatta. Hozir qizim, yaxshi amakang uyda edi. Hozir. Iymon, Iymon. Akasi, akasi uyda ekan buni. Hech qisi yo'q. Nimaga qo'rqasan, bo'lsa bo'laversin. Axir aktrisasan-ku. Akasi telefonni nariga tomonda, sen bu tomonda, to'g'rimi? Qo'lini uzatsa yetadimi senga? Yo'q. Bo'ldi. Ko'rdingmi? Ustunlik sen tomonda. Eng muhimi, sen akasining ham ismini bilib olding hozir. Kartalar seni qo'lingda endi. Qo'rqma hech narsadan. Lekin akasi sezib qolsa-chi? Sezmaydi. Agar qo'rqsang, sezib qolishi mumkin. Shuning uchun qo'rqma. O'zingga ishonsang, ular ham ishonadi. Iymon! Ha, oyi. Ha, oyi. Masingning bilan gaplash. Alo. Alo, oyi. Oyijon. Singlim o'zingsan? Aka, ha, menda. Nega ovozing g'alati? Yig'layapman shunga. Yig'layapman-da. Hammasini oyimga tushuntirdim. Qamab qo'yishdi meni. Odam o'ldirib qo'ydim avariyada. Qanaqasiga bunday bo'ldi? Aka, meni yaxshi ko'rmaysizmi? Bemalolga bir chizni qarang. Iymon aka. Eshityapman, xo'sh gapir. Nima qilish kerak? Qayerga boray? Yo'q, o'zim boraman. Faqat siz men aytgan karta raqamiga 30 million tashlang. 30 million tashlashim. Hozir tushuntiradigan vaqt emas. Telefonda gaplashishim ham chegaralashgan. Menga tergovchi advokat yollashdi. Borishim bilan hammasini birma-bir tushuntirib beraman. Iymon aka, meni qutqaring. Axir bitta umidda sen emasku. Tashlaymiz o'g'lim. Akajon. Eshityapman, tushundim seni. Rahmat akajon, sizni yaxshi ko'raman. Meni shunday tashlab qo'ymasligingizni bilardim. Rahmat Iymon aka. Rahmat akajon. Boringizga shukr.
Singlim, men sizga o'zim qo'ng'iroq qilib yuboraman. Yo'q, aka. Allo. Voy. Telefonni o'chirib qo'ydi. Nargiz, qayerdasan qizim? O'qiyapman. Darsda ekan. O'qishing tugashi bilan hech qayerga qimirlama, xo'pmi? Akang seni olib kelishga boradi. Xayriyat. Xudoga shukr, darsda ekan. Bu qanaqasi bo'ldi? Oyi, kim telefon qilsa ham ishonavermang-da. Avval oydinlik kiritish kerak. Hozir tovlamachilar ko'payib ketgan. Astag'firulloh. Balki qaytib qo'ng'iroq qilarman, ha? Bu safar albatta ishontiraman. Menga ishoning. Yo'q, endi kech. Endi nima bo'ladi? Qovun tushirdimmi? Mayli, Zarnigor, sen hammasini zo'r uddalading. Bittada yarim finalga chiqding. Salgina qo'pol xatoga yo'l qo'yding, xolos. Qiz, akasini ismi bilan chaqirmasligini bilmaysan, mayli. Birinchi marta senda bo'ladi. Sen ismi bilan chaqirding. Shundan bilib qoldi akasi. Endi u senisiga qo'ng'iroq qiladi va hech qanaqa avariya yo'qligini biladi. Tushundim. Endi nima bo'ladi? Nima qilishim kerak? Boshqa bu xatoni takrorlamayman. Senga ishonaman. Bizni militsiyaga topshirib yuborsa-chi? Endi bu yoqdan xavotir olma. Bu raqam yashirin bo'lib chiqadi doim. Aniqlash olmaydi. Yaxshi. Pullarchi, pullarni ola olmaymanmi? Mana bunisi seniki. Bunisini yangi ishni to'liq bajarganingdan keyin olasan. Senga ishonaman. Endi qat'iy tayyorlan, xo'pmi? Xo'p, albatta. So'z beraman. Hammasini eplayman. Dadajon, hozir qayerdaman bilmayman. Nega bilmaysan qayerdaliging? Qanaqadir o'rmonda. O'zing yaxshimisan? Qo'l-oyog'im bog'langan. Qizim, meni qo'rqitma. Qaysi o'rmonda? Bilmadim, dada. Atrof juda ham sovuq. Qo'rqma qizim, seni topamiz. Dada, qo'rqib ketyapman. Qo'rqma qizim, o'zingni qo'yma. Dadajon, menga bir soat muhlat deyishdi. Nima? Bir soat? Telefonni qo'limga tutqazib qo'yib, karta raqam tashlab ketishdi. Unda qoch qizim. Oxiri bir yo'l chiqib qoladi. Qoch. Dadajon, qo'rqaman. Tezroq pul tashlang, dada. Raqamini aytib turaman. Pul qizingiz jonidan azizmi? Unaqa dema qizim. Raqamni ayt. Xo'p. Hozir 14 84 76 45. 23 31. 32 23. Tushunarli. Xo'p. Qancha tashlay qizim? 50 million. Faqat tezroq, dadajon. Bo'ldi. Tushdi qizim. Tashladim. Bo'ldi qizim. Endi seni qo'yib olaman. Dada. Alo. Uddaladim. Pul tushdi. Ketdik, endi buni nishonlashimiz kerak. Bo'laqo. Ketdik. Nega xursandmasiz, Botir aka? Axir hammasini uddaladik-ku. Hammasi zo'r bo'ldi. Endi boymiz-a? Xursandman. Bir oyda topadiganimni bir soniyada topding-ku sen. Seni hech kimga berib qo'ymayman. O'zimdan ham qizg'onyapman hatto. Bu qanaqa tuyg'uligini bila olmayapman faqat. Meni sevib qolgansiz, Botir aka. Ha. Bo'lishi mumkin. Lekin bunaqa tuyg'uni boshimdan o'tkazmaganman. Alo. Eshitaman, shef. Ha, uddaladik. Rahmat, xo'p. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Nima dedi boshliq? Nega gapirmaysiz? Yana qovun tushirdimmi? Endi biz boymiz. Voy! Boymiz, 20 milliondan Vay. Pulimiz bor. Rostdan. Kim bo'lishamiz pulni? Voy, qo'rqitib yubordingiz. Rostdan shuncha pul biznikimi? Ha, shunaqa. Lekin boss seni maqtadi. Rashk qilyapman. Meni tashlab ketishingdan qo'rqyapman. Hech qachon. Sizni umuman tashlab ketmayman. Unda ertaga juda katta ish bor. Mijozimiz baquvvat.
Uni juda katta puli bor. Halroq bos bizga kerakli ma'lumotlarni tashlaydi. Qo'rqmang, eplolayman buni ham. Ana ko'rasiz, buni ham chuchiraman. Axir biz ishyorimiz. Bizlarni aldamasdan oldin biz boshqalarni aldaymiz. Shunaqami? To'g'ri. Ketdik. Yur. Nega 2 kun jim bo'lib ketdingiz? Qayerda edingiz? Sog'indim-ku. Salgina jim bo'lib turgan iltimos. Hozir ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Xullas, ichki ishlar xodimi izimizdan tushgan. Sen hech kimga hech narsa demaganmiding? Yo'g'e, nima deyman, o'libmanmi? Lomim deganim yo'q. Men aytdim senga, bunaqa katta-katta xarajat qilib, o'zingni ko'z-ko'z qilmagin dedim. Mana shundan xitlashgan ular. Meni doim izim toza bo'lgan har doim. Aniq sen orqali chiqishyapti. Bu nima deganingiz? Nahotki qo'lga tushamiz endi. Qara. Bir muddat ko'rishmay turamiz, xo'p? Qanaqasiga? Meni raqamimni ham, ismimni ham telefoningdan tez o'chir. Bo'l o'chir, tezroq bo'l. Xo'p. Mana. Men boshqa raqam olaman. Biroz menga telefon qilmay tur. Biror yolg'on o'ylab top. Agar mashinani qayerdan olding desa, yigitim olib berdi degan, xo'pmi? Ismini ayta olmayman. To'qib, xullas bilmayman. O'zing nimadir o'ylab topdi. Tanishmasmiz xullas, tushundingmi? Hech qayerda ismimni tilga olma, tushundingmi? Nima? Meni qamashadimi? Nega meni ismimga tushadi? Bo'ldi qil endi. Xullas jim yur. Hammasi bosti-bosti bo'lguncha jim yuraylik. Bir-birimizni tanimaymiz, tushundingmi? Xo'p. Endi tush mashinadan. Tush bo'la qol, tush. Mashina? Turgan joydan olib ketib qoldimi bu Botir? Bir pasda yo'q bo'lib qoldi. Shunaqasi ham bo'lishi mumkinmi? Ha, aniq o'shib ketgan. Axir uni nomiga olingandi. Demak, unda ham bitta kalit bo'lgan. Meni chuv tushiribdi bu Botir. Nega boshidan hammasini tushunib yetmadim-a? Mendan foydalangan. Endi nima qilaman? Meni qo'lga olishsa nima qilaman? Kamida 20 yilga qamalib ketaman. Yo'q, yo'q, xudo asrasin. Voy, bularim. Ular joyda bo'lish kerak. Bularim. Iflos Botir. Plastigim ham ulan bo'lgan ekan. Hamma pullarim ham yechib olibdi-ku. Pullarim ham mashinam ham yo'q, cho'chdim. Uni tez topishim kerak. Topishim kerak. Uni boshlig'i kimligini ham aniqlashim kerak. Qamalish istamayman. Boshlig'iga qo'rqmasdan gapiraman. Agar meni asrab qola olmasa, ularni hammasini sotaman. Ha, hammasini aytib beraman.
Tushunmadim. Bu qanaqasi bo'ldi? Kimdir bormi? Ha, bor. U shu yerda. Och eshikni. Och dedim. Botir. Nima xohlaysan? Nima keldi? Men senga kelma degandim. Meni kuzatishyapti. Nega endi hammasiga bitta o'zim javob berishim kerak? Nima, ortingdan biror kimni ergashtirib keldingmi? Unchalik ahmoq emasman. Aylanib boshqa yo'ldan keldim. Nima xohlaysan mendan? Agar bilib qo'y. Menga chiqsa, men seni tanimayman. Umuman bo'ynimga hech narsa olmayman. Hammasini o'zing qilgan bo'lasan, chunki sen qilding hammasini. Men aybimni isbotlasha olmaydi. Qamalsang ham o'zing qamalasan. Nima? Hali asl basharin shumidi? Meni rost aldabsan-da? Bilib qo'y, men aman oylardan emasman. Hoziroq meni bosga olib chiqasan, tushundingmi? Meni qutqarasanlar bo'lmasa? Nima bo'lmasa? Hech narsa qo'lingdan kelmaydi. Bizga olib chiqadigan aloqalarning hammasini yo'qqa bo'lganmiz, bilasanmi? Biz qoldirmaymiz. Shunaqami? Mayli. Baribir ikkalangni ham sotaman, tushundingmi? Aniq izlaringga tushib, qo'lga tushirishadi. Nima deding? Kimni qo'rqitmoqchisan? Kim bilan o'ylashayotganingni bilasanmi? Agar bizni sotsang, qamoqxonani o'zida seni so'yib ketaman. Qo'limiz ko'p joyga yetadi. Biz bir kishi emasmiz, tushundingmi? Biz juda ham kuchlimiz, tushuntir oldimmi? Bittamiz qo'lga tushsak, boshqamiz ketimizni yopadi. Shuning uchun ovozingni o'chirib yur. Tushundingmi? Ana shunda ko'proq yashaysan, endi sur. Yo'qol. Ket. Xullas shunaqa. Kimgadir ko'nglimni ochgim keldi. Ha. Uydagi muammolardan zerikdim. Doim janjal oilamizda. O'zimni bir nima qilib qo'ygim keladi har doim. Zarina. Ey. Senga yig'lash yarashmaydi. Meni oldimda yig'lama boshqa, hech qachon, xo'p? Rahmat. Ey, rahmat. Dema, do'stmiz-ku, sen bilan. Bugundan seni muammoying meni muammoyim. Men o'ylab ko'rsam, menimcha bo'layotgan muammolarning hammasi borib pulga taqaladi. Buni hal qilish kerak. Qanaqasiga yechimi bormikan? Bor yechimi. Xohlasang, oson pul topish yo'lini o'rgataman. Menga ishonsang bo'ldi. Xohlayman. Sizga ishonaman. Hammasiga tayyorman. Unda aytganimni qilsang, bir oyda o'z kompaniyangni ochib olasan. Men o'zim yordam beraman senga kerakligicha. Endi menga quloq sol. Sen bilasanmi, juda ham go'l, ko'ngli toza. Yaxshi qizsan-da, faqat sendagi qizlarni aldab ketish qanaqadir aqllilar ko'pda sendagilardan foydalanadigan. Tushundingmi? Shuning uchun men o'zim yoningda bo'lib biznesingni rivojlantirishga yordamlashaman. Roziman. Bo'ldi, unda men ofisimga boramiz hozir. Yo'l-yo'lakay biznesimni tushuntiraman. Faqat menga ishonsang bo'ldi. Rozimisan? Birinchi mijozing ham tayyor. Mana. Seni qiladigan ishing faqat mana shu mijozni qizini ovozi bor. Shu ovozini tashab beraman, yo'l-yo'lakay eshitib ketasan. O'sha ovozni o'xshatsang bo'ldi. Shu bilan ishing tugaydi. Faqat shuni o'zimi? Buni qo'ylataman. Lekin baribir biznesingizga uncha tushunmadim. Aytdim-ku, tushuntiraman o'zim deb. Senga ishonaman. Uddalaysan, ha? Hozir men kafilman, bir soatning ichida ancha pul ishlashingga. Yur, sinab ko'ramiz. Sen ofisga borganimizcha mana shu qizning ovozini o'xshatishga harakat qilgin. Faqat xato qilib qo'yma. Xo'p. Albatta uddalayman.
Ketdik bunda? Nimalar qilib qo'ydim? Ahmoqligim boshimga yetdi. Shuncha ko'p pul topib, nimaga erishdim? Xo'sh, nimaga? Baribir ota-onam tinmay urushadi-ku. Uyda baribir halovat yo'q-ku. Oldin uyimda halovatim bo'lmasa, endi ko'chada ham qo'rqib yashayapman-ku. Shuncha pulim bo'la turib, ninani uchida yurganday yurdim-ku. Qo'rqib yashadim-ku axir. Oldin esa hech kimdan qo'rqmasdim. Qancha odam nufoliga qoldim. Qarg'ishini oldim. Bariga o'zim aybdorman. Nimalar qilib qo'ydim? Nafsimni deb boshqalarga azob berdim. Barini boshidan firibgarlik ekanini bilardim-ku. Nega to'xtamadim? Qani o'sha pullar endi? Harom pullar vafo qilmadi-ku. Endi 20 yil qamoqda chiriyman. Yoshligimni o'zim o'ldirdim. Qani meni orzularim? Beg'ubor orzularim. Zo'r aktrisa bo'lmoqchi edim-ku. Chiroyli oila qurmoqchi edim-ku. Yo'q, yo'q, yo'q. Oyi. Oyi, bolam. Buni qarang. Nima ekan? Ana kuni bizga qo'ng'iroq qilganlar. Qamashibdi tog'lamachilarni. Aa. Yaxshi ham sen bor ekansan, o'g'lim. Bo'lmasa, bularga ishonib shuncha pulni olib borib berib kelardik. Shunaqa. Oy, Xudoyimni o'zi bir asrabdi. Almoyin barokatdan. Bon debyut muzqaymoqlari. Bon debyut.